Biz Jizzax bo'ylab sayohatimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Va bugungi manzilimiz ko'rib turganingizdek Haydarko'l va Arnasoy tomonidan biz mana bu manzaralarni tomosha qilish uchun hozirgina yetib keldik. Bu yerga kelishimiz bilan qushlarning ovozi, karterlarning uzoqdan suzayotgan karterlarning ovozi va albatta sokinlik, o'ziga xos jonli tabiat, yovvoyi tabiatni guvohiga aylanishingiz mumkin. Siz ham sayohat uchun manzil izlayotgan bo'lsangiz, albatta Haydarko'l sohillariga keling, bu yerdagi tabiat manzaralarini albatta tomosha qiling. Sayohat davomida yanada ko'proq va qiziqarli ma'lumotlarni sizlarga yetkazamiz. Haydarko'l bu sun'iy yaratilgan ko'l bo'lib, Qizilqum sahrosi o'rtasida joylashgan. Bugungi kunda ko'l yuzasi 4000 kvadrat metrni tashkil qiladi. Ko'l ko'plab mayda ariqlarni birlashtiradi va Orol dengizidan keyin ikkinchi o'rinda turuvchi O'zbekistondagi sho'r ko'l sanaladi. Tabiat tomonidan yaratilgan mo'jizakor yerdan yuzlab flora va fauna vakillari makon topgan. Qushlar bu yerlarga asosan Orol dengizining qurishi bois Qoraqalpog'istondan uchib kelgan. Ulardan ayrimlari Qizil kitobga ham kiritilgan. Shuning uchun ham ko'l nafaqat sayyohlarga, balki ko'l sohilida yashovchi kamyob hayvonlar, qushlarni o'rganuvchi biologlar uchun ham qiziq joy hisoblanadi. Shu maqsadda Jizzax davlat pedagogika instituti talabalari, biologlar, fotograflar uchun ko'lga ekosayohat tashkil etildi. Yo'l-yo'lakay hamrohlarimizdan juda ko'p ma'lumotlarni olishga muvaffaq bo'ldik. Adolatxon, bugun Haydarko'lga bo'lgan sayohatimiz juda ham esda qolarli bo'lyapti. Keling, bu yerdagi tabiat haqida, dastlab qushlar haqida suhbatlashni boshlasak. Biz Haydarko'lning shimoliy tuskon qismidamiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek, o'sha o'zining biologiyasi, ya'ni faunasi, florasi bilan boshqa o'sha ko'llardan ajralib turadi. E'tibor bergan bo'lsangiz, floralardan bu yerda yulg'un bilan saksovullarni ko'rishimiz mumkin. Ularning ichida esa o'ziga xos o'sha cho'lning qushlari, to'rg'aylarni sayragan ovozlarini eshitishimiz mumkin. O'ziga yarasha bu sohilda turganimiz sababli suv botqoq qushlari, sohil qushlarini ko'z oldimizga keltiramiz. O'zi aslida Haydarko'l haqida ozgina qisqacha ma'lumot berib o'tsam, 1868 yillarida ko'p yog'ingarchilik yog'gani hisobiga Chordara suv omborining suvi keskin oshib ketadi. Keyin uni Amudaryo o'zaniga boshlashning, boshqarishning iloji bo'lmaydida, mana shu tomonlarga boshqariladi va mana shu yerda Haydarko'li hosil bo'ladi. Ular kichkinagina so'qmoqlar orqali Tuskon ko'li bilan Arnasoy ko'li bilan tutashgan bo'ladi. 94-95 yillarida esa yana juda yog'ingarchilikning ko'payishi natijasida yana o'sha Chordara suv omborida suv ko'payadi va buni yana Haydarko'lga boshqarib olinadi suv va buning hajmi, kattaligi, kengligi 2 barobarga 386 ming kilometrga cho'zilib ketadi. O'ziga yarasha mana shu suvlarni hosil bo'lishi, ko'lning hosil bo'lishi flora bilan faunasiga ta'sir etmasdan qolmaydi. Ko'rib turganimizdek, mana sohil qushlari, bu yerda qushlarning 127 ta turini ko'rishimiz mumkin. 8 ta oila, 22 turkum va 126 turlarini. Ramsar konvensiyasiga ko'ra, bu yerda 400 ga yaqin qushlar uchib kelib qishlab o'tadi. Hozir masalan, aynan qish mavsumi, mavsumiy qushlarni ham keltirishimiz mumkin. Hozir mitti oq qushlarni ko'rdik bu yerda. G'ozlarning har xil turlarini, o'rdaklarni ko'rdik, suv burgutini ko'rdik yo'lda kelayotganimizda. Har xil o'zining bu faunasi meni juda ham e'tiborga tortdi. Men Jizzax davlat pedagogika biologiya kafedrasida o'qituvchi bo'lib ishlayman. Mana shu faunani ilmiy jihatdan ekologiyasi, biologiyasi o'rganilmaganligi uchun ularga qaysi omillar, abiotik, biotik, antropogen omillar qanday ta'sir etishi o'rganilmaganligi uchun mana shu mavzuda men tadqiqot olib boryapman. Qani qushlarimiz qanaqa kasalliklar bilan kasallanyapti, ularga qanaqa ta'sirlar kelyapti, bu yerga uchib kelishining sabablari nima, bu yerda qolishlarining sababi nima, qishlab qolish sabablari nima, o'shani ilmiy jihatdan o'rganish uchun ilmiy tadqiqot ishlarimni olib boryapman. Dunyo bo'yicha qushlarning o'zi 8600-9000 ga yaqin turlari uchraydi. Mustaqil davlatlar hamdo'stliklarida esa 800 ga yaqin, biz O'zbekistonimizda esa 460 ga yaqin turlari uchraydi. Xuddi mana shu ko'limiz
o'zi esa o'sha 460 ta qushning ichidan 127 ta turi aniqlangan. Haqiqatan ham bu yerda o'rganilishi kerak bo'lgan tabiat juda ham ko'p va siz mana shu qushlar mavzusiga murojaat qilgan ekansiz, bu tiriklik, bu tirik jonzotlarni hayot tarzi, yashashi, hatto o'z ko'zimiz bilan ko'rib ularni qanchalik chiroyli, betakror ekanligini ko'rib turibmiz. Boshqa hududlardan ko'ra bu yerdagi tabiatning o'ziga xosligi menimcha jonivorlarga, qushlarga boyligida, to'g'rimi? Shunday. Ko'l suviga e'tibor bergan bo'lsangiz, umuman muzlamagan. Muzlamaganligi uchun bu yerga juda ko'p qushlar keladi. Oziq muhiti yaxshi bo'lganligi uchun. Odamzod azaldan tabiatning betakror shakl-chamoyilidan, maftunkor go'zalligidan zavq oladi. Jizzax vohasida ham mana shunday kishiga orom, ruhiy kayfiyat beradigan manzillar bisyor. Aydar Arnasoy ko'llar tizimiga kelib, avvaliga cheksiz zavqlanasiz. Bir tarafda qizil qum, uning ortidan tog' tizmalari, hamda kenglik uzra ko'm-ko'k ko'l yaqqol ko'rinadi. Ko'lning ajoyib qumloq havzasi va sohildagi o'simliklar dunyosi e'tiboringizni tortadi. Bu manzilning hali o'rganilmagan sir va sinoatlari ko'p. Suvan aka, qushlarni himoya qilish jamiyati haqida teletomoshabinlarimizga kerak ma'lumot berib boshlasak, birinchi bo'lib suhbatimiz avvalda. Bizning respublikamizda Toshkent shahrida qushlarni himoya qilish jamiyati bor. O'sha jamiyatning a'zosiman men ham. Bo'sh vaqtlarimizda chiqib, qushlarni yashash sharoitini, uchayotganini suratga olib jo'natib turamiz o'sha yerga. Maqsad va vazifasi nimadan iborat? Maqsadi qushlarni himoya qilish, monitoring qilish, yovvoyi qushlarni o'zimizda qayerda yashayapti, qanday yashayapti, qishda qayerga kelib qishlaydi, masalan. Mana biz Aydar ko'limiz qishlash uchun juda qulay joy. Sovuq ulkalardan uchib kelayotgan qushlarni ko'p qismi bu yerda qoladi. Lekin har xil tashqi sharoitlar, muhitlar ta'sirida bular hozir bizda ko'p qo'nmasdan o'tib ketyapti yon tarafga. Qushlar ham xilma-xil, to'g'rimi bu yerdagi? To'g'ri. Asosan qanaqa qushlarni uchratish mumkin bu yerda? Qanaqa qushlar uchun maqbul joy hisoblanadi yashash uchun? Aydarkul tuzxon havzalarida 260 ga yaqin qushlar bor deyishadi. Lekin men o'zim 100 ga yaqinni uchratganman. Eng asosiy qushlar suv qushlari, o'rdaklar, oq qushlar, qarqara, har xil baliqchi qushlar, qushlarning juda ko'p turlari bor. Yozda ham ko'pligi biz shu yerda qolib tuxum ochib, shu yerda ko'payadigan qushlar ham juda ko'p. Noyob qush turlaridan qaysilarni uchratishimiz mumkin? Noyob turlardan, masalan, men bultur mana shu qili daryochasi bor o'zimizda, Sangdar daryosini, o'shani quyilishida qizil qozni oldim suratga. Ya'ni bu rozovoy flamingo. Men o'sha qushni olib Toshkentga jo'natdim, masalan, 3 kundan keyin Vozologoyni sudan yigitlar va qizlar yetib kelib, o'zlari ko'z bilan olib, ular ham suratga olib ketdi. Bu yerda O'zbekiston, O'rta Osiyo, hattoki fan uchun flora va faunaning yangi turlari mavjud. Yana bir muhim jihat, Aydar ko'l va Tuzkon ko'llarga yilning qaysi faslida kelsangiz ham, tabiatning o'ziga xoslik jihatlarini ko'p topasiz. Minglab chaqirim sayhonlik uzra mavjlanayotgan ko'l, hududgagina xos bo'lgan qushlar kishida ajib bir taassurot uyg'otadi. Ko'lda suzib yurgan qushlarning oldiga yaqinroq borishni istadik-ku, lekin ular uchib ketishlari mumkin. Shuning uchun mana shu yerdan turib, ular haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va ma'lumotlarga ko'ra, Aydar ko'l sohillarida oq qush, o'rdakning 4 xil turi, chayka, qashqaldoq, laylak kabi qushlarni ko'proq uchratish mumkin va bu yerdagi tabiatning o'ziga xos bo'lagi sifatida qushlar nomini alohida e'tirof etish kerak va ayni fursatlarda biz Aydar ko'l sohillari va kengliklari bo'ylab mana shu manzaraning eng ajoyib qushlar olami bilan yaqindan tanishishga harakat qilmoqdamiz. Aydar ko'lga kursdoshlarimiz, o'qituvchilarimiz va mutaxassislar bilan sayohat uyushtirdik. Bu yerga kelishimizdan maqsad faqat sayohat emas, bu yerni tabiati, qushlar va o'simliklar dunyosi bilan yaqindan tanishib, ma'lumot olib boryapmiz va o'z ko'zimiz bilan ularni ko'ryapmiz. Bu kelib o'rganganlarimiz, orttirgan tajribalarimiz bizga
kelajakda o'z kurs ishlarimizda, diplom ishlarimizda va ilmiy ishlarimizda asqotadi, foydavor bo'lib hisoblanadi. Kelajakda buyurlarga asrab avaylash bo'yicha, buyurlarni o'z holidagi saqlab turish bo'yicha targ'ibot ishlarini olib borib, oz bo'lsa ham o'z foydamizni qo'shsak, biz shunda xursand bo'lamiz. Aydarko'lni qumlar orasidagi Feroza daryo deb nomlashadi. Bu yerlar hatto ko'pni ko'rgan, dunyoning qator go'zalliklari va noyob tabiat hodisalaridan boxabar insonlarni ham hayratga solishi hech gap emas. Agar siz shahar shovqini va behalovatligidan charchagan bo'lsangiz, u holda hordiq uchun bundan-da yaxshi joyni topa olmaysiz. Ko'rsatuv boshida biz Aydarko'lni faqat sohildan tomosha qilgan edik. Mana maxsus kater yordamida ko'l ustidamiz. To'g'risini aytsam, bu yerdagi muhit manzara juda ham boshqacha ko'rinadi. Quyosh nurida ayniqsa suv juda ham yaltirab, ko'zni qamashtiradigan jihati bilan, ayniqsa Zangori ko'l esa haqiqatan ham Jizzax viloyatidagi Aydarko'l manzaralari haqiqiy tabiatning mo'jizasi ekanligini yana bir bor isbotlamoqda. Bu yerdagi sokinlik, tinchlik, xotirjamlik va suv insonga o'zgacha kayfiyat ulashadi. Aydarko'l Nurota tizma tog'larining shimoliy etagidagi ko'l bo'lib, shimoliy qirg'oqlari sharqiy Qizilqumga tutashadi. Aydarko'lning bir qismi Navoiy viloyatida joylashgan. Ko'l sohillarida xorijiy va mahalliy sayyohlar uchun barcha qulayliklarga ega kempinglar qurilgan. Sayyohlarning sayohat davomida qayiqda sayr qilish, baliq ovlash va qushlarni kuzatish bilan bog'liq mashg'ulotlar uchun keng imkoniyatlar yaratilgan. Bu yerda shu xizmat ko'rsatamiz. Asosan bahorda, yozda, kuzda manzarani tomosha qilish keladi. Bu yerda mana ko'rgan bo'lsangiz, suv bilan osmon tutashib ketgan birga ko'p odamlar keladi, bayaq quyoshni botishini tomosha qilishga. Hozir asosda kengayapti. Mana shu Toshkentlardan ham kelyapti asosda. Kengchilik, mana yovvoyi tabiat odamlarga juda manzur bo'lyapti. Xizmatlar oshxona bor. Baliq mana shu yerda ko'ldan chiqqan baliqlarni qo'rib beradi. Shuni o'zida joyida ko'rib tomosha qilib, mana so'rilar qo'yganmiz. So'rilarda odamlar shu choy ichib, mazza qilib oilaviy kelsa ham bo'ladi, oilaviy sharoitlarga ham qilingan. Mana qumi, mana shu yosh bolalarga ham xavfsiz, plyajga moslashgan bo'lgan sayoz, mana bir 60-70 metrlar yosh bolalarga ham xavfsiz. Katta kater qurmoqchimiz, xudo xolasa. Mana shu orollar bor. Ko'rgan bo'lsangiz, mana yaqinda shu orollarga borib sayohat qilib, shu yerda o'sha yerda ham sharoitlar qilib, kunni shu yerda mazmunli o'tkazib, yovvoyi tabiatda ancha odamga kuch beradi. Ko'l osmon bilan tutashib ketgan. Hatto kameramiz ham biroz qiynalyapti bu yerdagi tabiat manzarasini suratga tushirishga. Sababi hozir sovuq ob-havo mavsumi bo'lganligi uchun uzoq-uzoq joylar tuman. Shuning uchun ham aniq ko'rinish biroz qiyin bo'lyapti, lekin harakat qilyapmiz kadrlarimiz orqali sizga bu yerdagi tabiat manzarasini ko'rsatib berishga. Aydarko'l suvi sho'r suv hisoblanadi. Olimlarning aytishicha, sho'r suv atrofida bo'lish, umuman ko'l bo'yida yashash, ko'l bo'yiga tez-tez sayohatga chiqib turish sog'lik uchun nihoyatda foydali. O'zimiz ham juda ham bir asablarimiz tinchlanib, kayfiyatimiz ko'tarilib, ruhiy yengillik erishyapmiz va shahar shovqindan uzoqda ekanligini eng bir alohida jihat sifatida bu ko'l manzarasini haqiqatan ham kelib ko'rishni tavsiya etgan bo'lar edik. Tabiat insoniyat paydo bo'lgunicha ham, uning ishtiroki bilan ham mavjud borliq. U go'yoki zanjir. Undagi har bir o'simlik, hayvon, tabiiy jismlar zarur va kerakli. Shuning uchun ham tabiat insonni ilhomlantiradi, mehnat qilishga undaydi. Qalbda muhabbat nish ochishiga ko'mak beradi. Ko'rib turibsiz, bitta 3 xil ekologik muhit bor. Mana siz turgan joy ko'l, sohil. Mana o'ng tomoningizda Pistal tog' bor. U tomonda keyin Nurota tog' chizmalari va Qizilqum. Mana shu 3 tabiat ajoyibotining bir joyga yig'ilgan joyi respublika bo'yicha yo'q hech qayerda. Yagona. Mana shuning uchun ham bu joy o'sha biologlarning, ornitologlarning, ekoturistlarning e'tiborini o'ziga jalb qiladi. Jalb qilishi barobarida bu joyda
juda katta ishlarning olib borish mas'uliyatini yuklaydi odamlarga. Masalan, tabiatni saqlash, o'sha o'zini jonini saqlash uchun kelgan jonivorlar, qushlarni himoya qilish yoki bo'lmasa o'sha kelib tomosha qilishni ishtiyoqi bo'lgan sayyohlarga qulayliklar yaratish bo'yicha juda katta bir mas'uliyat yuklaydi Jizzax viloyatining o'ziga ham. Talabalarimiz bilan o'sha botqoq qushlarini o'rganish kuniga bag'ishlangan katta tadbir bilan keldik. Ko'rib turibsiz, talabalar juda qiziqayapti. Ko'pchiligi berga birinchi marta kelishi shu bilan birgalikda qushlarning antropogen ta'sirini ham ko'ryapti. Ham bu joyda jon saqlab yurganini ham ko'ryapti. Qolaversa, mana prokuratura xodimlarini ko'rdim, ekologiyada ishlaydigan xodimlarni ko'rdim, bu yerda bo'layotgan ish jarayonlarini ham ko'rdi bular. Va mana atrofdagi juda katta antropogen ta'sir ostida o'sha har xil qoldiqlar yotibdi. Ko'rib turibsiz, yoki mana qushlar ham oxyon-oxyonda o'sha miltiq tovushlarini eshityapsiz. Bu o'sha ruxsat etilgan ov mavsum bo'lsa ham, hozir mana talabalarimiz orasida ham demak ov bo'lyaptiki, qushlarni ham himoya qilishga ko'proq e'tibor berish kerak ekan degan bir fikr paydo bo'lyapti-da. Keyingi paytlarda agar bilsangiz, o'sha fan bilan ishlab chiqarish to'g'risida juda katta uzilish bo'lgan. Fanda olib borilayotgan ishlarni hammasi ishlab chiqarishga tatbiq qilinmayapti. Buning natijasida fan ilgarilab ketgan, ishlab chiqarish bilan uzilish paydo bo'lgan. Hozirgi bizning maqsadimiz mana shu ta'lim muassasalaridagi talabalarni, ilmiy ish olib borayotgan yoshlarni, o'sha tayyorlanayotgan loyihalarni mana shu ekologik muhitlardagi muammolarga qaratish hisoblanadi. Demakki, biz mana shu ko'l doirasida ilmiy ish qilayotgan shogirdlarimizni o'sha qushlarning turi bo'yicha, ularning landshaftlarini tarqalishi, ularni oziqasining bazasi haqida qushlarning o'sha populyatsiyalarini o'rgatishimiz kerak. Qolaversa, mana shu qushlarni ko'payishga, rivojlanishga bog'lab turadigan boshqa omillarni ham o'rganishimiz kerak. Nimalar bular? Masalan, kasalliklari bor, baliqchilik bor, yoki o'sha cho'l qismidagi, qirg'oq qismidagi obodonlashtirish ishlari bor. Buni kserofit qirg'oqqa chidamli o'simliklarning ko'payishi bor. Agar bitta tur yangi daraxt, masalan, sherga o'tkazilsa-ki, buning atrofida o'ziga xos biotsenoz paydo bo'ladi. Qushlar, hasharotlar biotsenozi, ularni soyasida yuradigan yoki ular bilan bog'liq oziqa muhitini yaratadigan sut emizuvchilar populyatsiyasi paydo bo'ladi-da, bu yerda yangi biogeotsenoz shakllanadi. Mana shuni ilmiy jihatdan biz talqin qila olsakgina, bu ko'lning kelajagini, hoziri haqida yoki o'sha kelgusidagi antropogen bosim haqida bir faktlarga ega bo'lamiz. Qizil kitobga kiritilgan qushlarning ro'yxati shakllanadi. Ularni himoya qilish omillari qayta ko'rib chiqiladi va mana shu qushlarni himoya qilish bo'yicha yangi loyihalar shakllantiradi. Mana dunyoda qushlarni himoya qiladigan, qushlarni hayotini ko'paytiradigan, ular sonini ko'paytiradigan juda katta xalqaro loyihalar bor. Biz kelajakda mana shu Aydarko'ldagi o'sha qushlar populyatsiyasini saqlash, ko'paytirish bo'yicha o'sha xalqaro loyihalar qilmoqchimiz. Aziz teletomoshabinlar, ko'rib guvohiga aylanganingizdek, bugungi sayohatimiz juda ham maroqli bo'lib o'tdi va siz biz bilan birgalikda ana shu sayohat zavqini tuygan bo'lsangiz, bundan juda ham xursandmiz. Siz ham albatta vaqt topib, albatta Jizzax bo'ylab sayohat qiling. Aydarko'lga keling. Bu yerda haqiqiy tabiat manzarasini, sof tabiat, betakror va bepoyon suv manzarasi, qushlar, baliqlar, o'simliklar dunyosi. Hamma-hammasiga o'z ko'zlari ingiz bilan guvoh bo'ling deymiz. Maftunkor diyor ko'rsatuvi hozircha mana shu yerda yakuniga yetadi. Keyingi ko'rsatuvlarda yurtimizning betakror manzillarida uchrashguncha xayr.